Jizzax viloyati tumanlaridagi elektr tarmoqlari idoralarining ishchilariga 800 kilogramdan metallom solig'i solindi. Bu haqda ozodlikka arz qilgan ishchilarning aytishlaricha, metallom topshirolmaganlarning maoshlaridan ushlab qolinmoqda. Tafsilotlar bilan men Sadiriddin Ashur. Jizzax viloyatining Mirzacho'l tumani elektr tarmoqlari idorasi ishchilarining ozodlikka yozgan shikoyatida aytilishicha, maoshlaridan chegirilib qolinadigan qo'shimcha to'lovlardan energetiklar zada bo'lgan. Biz ishlayotgan tashkilotda ishchi xodimlarning har biriga 800 kilogramdan temir tersak, ya'ni metallolom majburiy topshirtirilyapti. Metallolomning o'zi hech qayerda yo'q. U yoq bu yoqdan har kilosini 600-700 so'mdan sotib olishga majbur bo'layapmiz. Bo'lmasa maoshlarimizdan ushlab qolamiz deyishyapti. Axir majburiy obuna uchun 120 ming so'mdan ushlab qolishsa, har yili 25 ming so'mdan berib paxtaga o'rnimizga odam chiqarsak, bizni oilamizni kim boqadi? Rahbarlarda umuman vapshi insof qolmadi. Deb yozadi ishchilar. Qaysi tumanda ishlashini sir qolishini so'ragan energetiklardan biri metallom uchun har oyda uning maoshidan pul ushlab qolinayotganini aytadi. Men o'zim ham mana shu har oylikda 35 ming beraman, har oylikda. Mana shu metallom o'ziga. Bu metallom menga majbur endi. Endi ko'proq har 70 ming qoladi. Topib kelib bersalaring ham bo'ladimi masalan? Metallom bo'lsa qiyinlar, o'tkazinglar deydi, qayerdan topamiz? Yo'q-ku. Tushunarli. Obuna masalasi qalay? Har yili yuz boshida yoki yilda oxirida asosan shu pul olinadi. Hozir esimda yo'q, bizda qanchadan oluvdi? 70 mingmi, 80 mingmi, qancha oluvdi u? Yoki shu gazeta olasizlarmi axir? Yo'q, gazeta olish uchun emas. O'sha gazetada ishlaydiganlar oyliksiz qolib ketmasin deb bersak kerak. Chunki men gazeta olmaganman. Dedi ishchilardan biri. Mirzacho'l tumanidagi elektr tarmoqlari idorasining ismi sir qolishini so'ragan boshqa bir ishchisining aytishicha, amaldorlarning uylaridagi ta'mir ishlarini ham ular o'z cho'ntagidan qilmoqda. Aholining qarzdorligini ham bizning ish haqimizdan ushlab qolishyapti. Har oy narx-navo ko'tarilib boryapti. Maoshimizni zo'rg'a ro'zg'orga yetkazyapmiz. Bunisi ham kamday qaysidir bir amaldorning uyida sveti o'chib qolsa, uni tuzatishga kerak bo'lgan materiallarni ham o'z cho'ntagimizdan sotib olamiz va qo'yib beramiz. Bu zo'ravonliklarning oxiri bormi o'zi? Deydi elektr tarmoqlari idorasi ishchilaridan biri. Jizzax viloyati elektr tarmoqlari idorasi bosh muhandisi Berdiyor Berdimurodov ozodlik bilan suhbatda ishchilarga metallom solig'i solinayotgani faktini keskin inkor etdi. Yo'q, unaqa topshiriq yo'q. Yo'q. Unaqa topshiriq yo'q ekan. Yo'q. Chunki ular aytyapti-ku, bo'lmasa pulini ber deb aytishyapti. Unaqa bizda unaqa topshiriq bo'lmagan, bo'lmaydi ham. Men gaplashaman. Dedi bosh muhandis Berdiyor Berdimurodov. O'zbekiston Vazirlar Mahkamasining metallom jamg'arish haqidagi qarorni bajarish mas'uliyati asosan fermerlar, korxonalar ishchilari, maktab kollejlar o'qituvchi-o'quvchilari, tibbiyot muassasalarining shifokori hamshiralari zimmasiga yuklangan.